keyingi devor nastroykasi mana offset degan komanda. Bu komanda shu manba ko'rib chiqqandim nomini offset bilan joy tashab chizib beraman. Masalan, devorni aktiv qildik. Mana bu offsetga 1000 yozdik. Endi mana mana bitta tanlasak, mana mana bu taraf 1 metr tashqaridan chizyapti. Hoz struktura katta bo'lgani uchun umuman katta chizib beryapti. Offsetda masalan hozir ko'proq ko'rinish uchun 5000 yozamiz va mana mana boshlasak mana tashqaridan joy tashab chizyapti. Keyin chain degani bor, bu bog'lash degani. Masalan, bu aktiv bo'lmasa, masalan chizdik mana mana bu strukturadan mana bu yoqqa chizdik. Keyingi struktura bog'lanmayapti. Agar mana chain yo'q o'tursa, mana bu yana xuddi shunaqa chizsak, mana bir-biriga bog'la beradi. Buni mana bunaqa orqali birlashtirib yuborish mumkin mana bu bog'lanmagan devorlarni.